Raqamli reklama darslarimiz davom etadi. Bugungi va oldindagi bir nechta darslarimizda siz bilan siz yoqtirgan vaqtingizni eng ko'p o'tkazadigan tarmoq YouTube haqida gaplashamiz. YouTube bu kursimiz davomida ko'rib chiqishimiz kerak bo'lgan yana bir qiziqarli platformalardan biri hammangizga ma'lum bo'lgan YouTube. Navbatdagi bir nechta darslarimizda YouTube ijtimoiy media platformasini yaxshilab o'rganamiz. Ko'pchilik video tasvirga olishda noqulaylik his qilganligi sababli ushbu platforma uchun nisbatan kam vaqt ajratishadi. YouTube bugungi kunda eng ommabop bo'lgan platformalardan biri ekanligini hisobga olgan holda, u bilan bog'liq asosiy masalalar va xususiyatlarni ko'rib chiqamiz va muhokama qilamiz. YouTube kanalini nima maqsadda yaratishingizdan qat'iy nazar, bu jarayon uchun ko'p vaqt ketmaydi. Kanalingiz yaratilib, tasdiqlanganidan so'ng uning ko'rinishini o'zgartirishingiz, zarurat bo'lsa videolaringizni tahrirlashingiz va ularni turli playlistlarda guruhlarga ko'ra ajratishingiz mumkin bo'ladi. Biznes yoki brendingiz uchun YouTube akkaunt yaratayotgan bo'lsangiz, quyida amal qilishingiz mumkin bo'lgan 3 bosqichli nazorat ro'yxatini ko'rib o'tamiz. 1. Google akkaunt yarating. Agar sizda oldindan Google akkaunt bo'lmagan bo'lsa, uni yaratish juda muhim. Odatda YouTube'dagi foydalanuvchi nomingiz, ya'ni username'ingiz Google'dagi foydalanuvchi nomingiz bilan bir xil bo'ladi. Shunday ekan, videolaringizni platformaga yuklaganingizda ushbu foydalanuvchi nomi hammaga ko'rinadi. Biroq YouTube'ga kirganingizdan so'ng, ya'ni ro'yxatdan o'tib, undan foydalanishni boshlaganingizdan keyin foydalanuvchi nomini bemalol o'zgartirishingiz mumkin. Agar sizda Gmail akkaunt, Google akkaunt mavjud bo'lsa, unda siz Google Play, Google xaritalar va YouTube kabi barcha Google servislardan oson foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Ammo YouTube'ga Google akkauntingiz orqali kirishda sizdan ism familiyangizni kiritishingiz so'raladi. Bu sizni YouTube'da aniqlash uchun foydalanadigan nom hisoblanadi. Shunday qilib, bu holatda boshqa ismni tanlashingiz yoki haqiqiy ism familiyangizni kiritishingiz mumkin. Xarakteringizni tanlang. Bilganingizdek, YouTube kanalingizning nomi juda muhim. Aytishimiz mumkinki, mashhur YouTubechilar kanal nomi uchun haqiqiy ism va brand nomdan foydalanishda deyarli teng taqsimlanishgan. Ya'ni, kimdir kanalini o'z haqiqiy ismi bilan nomlasa, kimdir brand nomi bilan ataydi. Endi bu albatta sizning maxfiylik borasidagi xohishingiz va kanal kontenti nima haqida bo'lishiga bog'liq. Misol uchun ko'pchilik blogging, video blog kanallari odatda o'zlarining to'liq nomidan foydalansalar, aksariyat o'yin kanallari esa brend yoki o'ylab topilgan nomdan foydalanishadi. Bu vaziyatda shunchaki ijodkor bo'lish talab etiladi xolos. Agar kanalingiz g'oya, konsepsiya yoki brend haqidagi kanal bo'lsa, u holda brend nomidan foydalanasiz. Brand nomi topish uzoq va jiddiy o'ylab ko'rishingiz kerak bo'lgan masala. Aytish joizki, agar kontent sifatli bo'lsa, kanal nomi u qadar ham muhim emas. Misol uchun, ko'pchilik Kurs Gestalt kanalining nomini hatto talaffuz ham qila olmaydi, ammo ularning videolari doimiy ravishda millionlab tomoshalarni jalb qiladi. O'zingizga yoqadigan va ishtiyoqmand bo'lgan nom tanlang va undan foydalanishda davom eting. Ro'yxatdan o'tishda kerakli maydonlarni to'ldirganingizdan so'ng kanal yaratish tugmasini tanlang. Kanalingiz ko'rinishini moslashtiring. Kanalingiz haqidagi birinchi taassurot juda muhim ekanini hisobga olsak, uning ko'rinishini moslashtirish, muvofiqlashtirish ham shunchalik muhim. Albatta, videolaringiz sifati hamma narsadan ustun, ammo bu ishda eng ma'quli muvaffaqiyatning barcha asoslarini bir joyga yig'imlab olishdir. Quyida o'zgartirishingiz mumkin bo'lgan ba'zi asosiy narsalar: kanal belgisi, kanal banneri, ya'ni kanalning fon rasmi, kanal tavsifi. Ushbu o'zgarishlarni amalga oshirmoqchi bo'lganingizda, kanalingizga o'ting va o'zgartirmoqchi bo'lgan qismlardagi tahrirlash tugmasini bosing. Kanal belgisi. Bu o'z rasmingiz yoki professional kamera va hatto iPhone'da olingan har qanday qiziqarli fotosurat bo'lishi mumkin. Ushbu fotosuratning asosiy maqsadi odamlarni kanalingizga jalb qilishdir. Shuning uchun uni diqqatni tortadigan qilishga harakat qiling. Bu borada ilmiy asoslangan kichik bir hiyla mavjud bo'lib, unga ko'ra kanal belgisi sifatida yuz tasviringizni kiritish va yoki kanalga aloqador yuz yoki shunchaki jilmayib turgan rasmingizni tanlashingiz mumkin. Kanal banneri. Kanal uchun chiroyli bannerlarni Fiverr kompaniyasi orqali 5 dollar yoki 50 ming so'm evaziga arzon narxlarda olishingiz, shuningdek pixels.com saytidan bepul stok suratini yuklab olib, undan banner sifatida foydalanishingiz yoki bu uchun shunchaki o'zingizga yoqqan fon rasmidan foydalanishingiz mumkin. Bu narsa kanalingizning unchalik muhim qismi emas. Bannerni aytaylik, o'zingiz nashr qilgan kitobni reklama qilish yoki veb-saytingizga havola ko'rsatish uchun ham ishlatishingiz mumkin. Kanal tavsifi. Kanalingizning bu qismi muhim hisoblanadi.
Obunachilaringiz bilan bog'liq holda kanalingiz tavsifini tekshiradigan odamlar soni juda kam bo'lsa-da, tavsifda siz foydalanadigan boshqa ijtimoiy tarmoq profillariga havolalar va veb-saytingizga link qo'shsangiz bo'ladi. Ko'pgina YouTube'chilar bu yerda ko'p so'raladigan savollarni ham ko'rsatib o'tishadi. Agar kerak bo'lsa, bu yerda biznes elektron pochta manzilingizni ham qo'shish mumkin. Shaxsiy elektron pochtangizdan foydalanmang. Biznes elektron pochta manzilini kiritish YouTube'da daromadingizni oshirish uchun ham foydali bo'lishi mumkin. Shuningdek, kanalingizda boshqa taniqli kanallar bo'limi, sizni kuzatmaydigan foydalanuvchilar uchun kanal treyleri ham qo'shishingiz mumkin. Kanal treyleri juda muhim, chunki u odamlarga YouTube kanalingiz kontenti nima haqida ekanligini bilishga yordam beradi. Menga qolsa bu yerda masalan kanalim haqida odamlarda erta taassurot qoldirish uchun eng mashhur yoki eng yaxshi videoyimni namoyish etgan bo'lar edim. Bundan tashqari videolarning joylashini o'zgartirishingiz va muhokama bo'limi ostida kanal kommentlarini yoqishingiz mumkin. Kanalga kiritmoqchi bo'lgan har qanday o'zgartirishni sozlamalar tugmasi orqali amalga oshirish mumkin. Videolaringizni yuklashni boshlang. Yuklash sahifasiga kirmoqchi bo'lsangiz, tizimga kiring va yuklash tugmasini bosing. Ushbu tugma YouTube veb-saytining yuqori o'ng tomonida joylashgan. Videolaringizni yuklamoqchi bo'lsangiz, unda videolarni yuklash sahifasiga o'tkazing. Kompyuteringizdan videolarni ko'rib chiqish uchun katta yuklash maydonini bosing yoki import buyrug'ini tanlang. U yuklash sahifasining o'ng tomonidagi videolarni import qilish maydoni yonida joylashgan. Ushbu xususiyat sizga Google Photos'ga saqlangan videolarni yuklash imkonini beradi. Maslahat: shaxsiy kompyuteringizdan video yuklamoqchi bo'lganingizda sizga mos bo'lgan umumiy, ro'yxatga kiritilmagan, shaxsiy yoki rejalashtirilgan yuklash turlaridan qaysi birini tanlaganingizga ishonch hosil qiling. Videolaringizni hamma uchun ochiq qilganingizda ularni hamma ko'ra oladi. Ular ro'yxatga kiritilmagan video bo'lsa, uni faqat to'g'ridan-to'g'ri havolasi bo'lganlargina ko'rishi mumkin. Shaxsiy video bo'lsa, uni faqat siz ko'rishingiz mumkin. Videolaringizni yuklash rejalashtirayotganda ularning ommaga ochiq bo'ladigan vaqtini ham belgilashingiz mumkin. Ya'ni aytaylik, videoni tizimga hozir yuklaysiz va u foydalanuvchilar uchun 1-2 yoki 3 soatdan so'ng siz tanlagan vaqtdan boshlab ko'rinadi. Yodda tutish kerak bo'lgan omillar. 1. Agar web brauzeringiz yangilangan bo'lsa, siz yuklamoqchi bo'lgan videoning maksimal hajmi 128 GB bo'lishi mumkin. Agar web brauzer eski bo'lsa, maksimal hajmi faqat 20 GB bo'lgan videolarningina yuklay olasiz. Video tahrirlash dasturi videoni ko'rsatishdan oldin sizga uning hajmi qancha ekanligini ko'rsatishi kerak. Ko'pincha katta ehtimol bilan bu ko'rsatkich 20 GB'dan oshib ketadi. 2. YouTube akkauntingizni tasdiqlamaguningizcha videolaringiz davomiyligini 15 daqiqadan oshira olmaysiz. YouTube akkauntingizni tasdiqlaganingizdan so'ng bu cheklov olib tashlanadi. Siz yaratmoqchi bo'lgan kontent turiga qarab bu omilni yodda tutgan yaxshi. 3. Yuklamoqchi bo'lgan videolaringizning MP4 formatda ekanligiga ishonch hosil qiling. Aks holda fayl formati noto'g'ri degan xabar olasiz. Biroq videoingizni tizim uchun maqbul formatga o'zgartirishingiz mumkin. Buning uchun Adobe Premiere yoki Sony Vegas Pro kabi dasturlarni tavsiya qilaman. Bular pullik dasturiy ta'minot bo'lib, ularning bepul alternativlari ham bor. Masalan, Windows Movie Maker kabi. Qanday qilib 1000 ta obunachi to'plash mumkin? Sizga ko'proq obunachilarni to'plash bo'yicha maslahatlar berib o'tamiz. Siz obunachilaringiz sonini 100 ming va undan ko'pga ham yetkaza olasiz. Darslarimiz davomida aytib o'tganimizdek, YouTube boshqa veb-saytlar va ijtimoiy tarmoqlar bilan birgalikda eng samarali tarzda ishlaydi va bu o'rinda u biznesingiz va auditoriyangizni yaxshilash uchun katalizator sifatida ishlatilishi mumkin. Keling, YouTube bilan muvaffaqiyatli sayohat qilishning ba'zi asosiy qoidalarini ko'rib chiqaylik. Barqaror bo'ling. YouTube'da muvaffaqiyatli bo'lish uchun foydali kontent joylashtirishingiz va buni doimiy ravishda bajarishingiz kerak bo'ladi. Bu aslida ancha murakkab ish. Shunchaki veb-saytlarni ko'rib chiqish va ma'lumotlarni ko'rish sizni har bir mavzu allaqachon yoritilib bo'lgan ekan-ku deb o'ylashga olib keladi. Bu noto'g'ri fikr. Siz allaqachon mashhur bo'lgan mavzuni olib ham unga o'z qarashlaringiz orqali yondashishingiz mumkin. Misol uchun ko'plab texnologiya vositalarini qutisidan ochishga oid videolar mavjud. Bunda siz endi ularni qutiga qayta qadoqlashga oid kanal ochishingiz ham mumkin. Bu kanalda siz turli xil texnologik komponentlarni o'z qutisiga qanday joylashtirishni muhokama qilasiz. Masalan, bu shunchaki bitta g'oya. Bu o'rinda ijodkor bo'lishdan uyalmang va o'zingiz nimadir o'ylab toping. Videolaringizga aqlli nomlar bering.
YouTube kontentini yaratishning yana bir qiyin jihati bu videolaringiz uchun yaxshi nom topishdir. Sizda allaqachon bu bo'yicha fikr bordir, lekin u juda uzun yoki murakkab bo'lishi ham mumkin. Uni iloji boricha oddiy qilish qoidasiga rioya qiling va nomni YouTube'ning o'zi avtomatik ravishda to'ldirishi mumkin. Videongizning nomi boshqa bir mavjud video nomiga o'xshash bo'lishi muhim emas. Muhimi u foydali bo'lishi va ma'no kasb etishi kerak. Agar sifatli nom topishda qiynalayotgan bo'lsangiz, videolarni muvaffaqiyatli nomlash bo'yicha internetda juda ko'p qo'shimcha ma'lumotlar mavjud. Biroz izlanishni ham unutmang. Kanalingiz dizaynini jozibali qiling. Ko'p tashrif buyuruvchilar kanalingiz dizayni asosida brendingiz va g'oyangiz haqida birinchi taassurotlarni olishadi. Shu tarzda auditoriya siz bilan muloqot qilishi va kanalingiz nima haqida ekanini bilib olishi mumkin. Kompaniyangiz yoki brendingizni namoyish qilish uchun jozibali sarlavha tanlang. Turli xil tasvirga olish joylarini sinab ko'ring. Turli maskanlarda video tasvirga olish orqali kanalingizni yanada qiziqarliroq qilishingiz mumkin. Agar sizda faqat bitta joydagina videoga olish imkoni bo'lsa, bu qiyin bo'lishi mumkin, lekin hech bo'lmasa fonni o'zgartirib yoki vaqti-vaqti bilan mahalliy qahvaxonaga borib, o'sha yerda videoni tasvirga olish mumkin. Bu videolaringizni tomoshabinlar uchun qiziqarli bo'lishiga yordam beradi. Shuningdek, bu ularni kelgusi videolaringiz haqida taxmin qilishga va ularda nima qilishingizni ko'rish uchun qaytib kelishga undaydi. Ochiq ko'ngil bo'ling. Har doim o'ta jiddiy odamni tomosha qilish ham qiziq emas. Shuning uchun vaqti-vaqti bilan hazil qilishga va kanalingizda kulib, kuldirib turishga ham harakat qiling. Ba'zan gapirayotganingizda xatolarga yo'l qo'yish odatdagi aqlli video kontentlardan farqli o'laroq o'z auditoriyangizga inson ekanligingizni eslatib turishga imkon beradi. Uni yangi, hayajonli va g'ayriixtiyoriy qilishga harakat qilingki, toki tomoshabinlaringiz kanalingizga kirganlarida hayratda qolishsin. Ammo bunga qo'shimcha ravishda har doim o'zingiz bo'ling, ya'ni bo'lganingiz kabi ko'rining yoki ko'ringaningiz kabi bo'ling. Bilaman, bu gapni juda ko'p o'qigansiz. Agar siz hazilkash inson bo'lsangiz, buni videolaringiz kayfiyatida ko'rsatganingizga ishonch hosil qiling. Agar jiddiy bo'lsangiz, o'zingiz kabi bo'ling. Odamlar eng ko'p samimiy va yaqinlik his qiladigan insonlarga e'tibor berishadi va ularni qadrlashadi. Siz hammaga yoqmasligingiz mumkin, lekin kontentingiz mavzusi muhim bo'lganlar sizni qadrlashadi. So'rashdan qo'rqmang, uyalmang. Bu oddiy, ammo ko'pincha e'tibordan chetda qoladigan maslahat. Siz so'ramagan narsangizni ololmaysiz. Videolaringiz tugagach, foydalanuvchilardan kanalingizga obuna bo'lish va videoga like bosib qo'yishlarini so'rashingizga ishonch hosil qiling. Bu payt auditoriya kanalingizdan nima kutishi mumkinligini aytib qo'yish uchun ham juda yaxshi vaqt. Misol uchun, agar siz kanalingizda uy obodonlashtirish bo'yicha maslahatlarga e'tibor qaratsangiz, foydalanuvchilarga bu bo'yicha ko'proq maslahatlar olish uchun sizning kanalga obuna bo'lishlari kerakligini aytishingiz kerak. Kanalingiz uchun sifatli treyler tayyorlang. YouTube hozirda video tayyorlovchilar uchun o'z kanallarini dizaynlash, shu jumladan kanal nima haqida ekanligini yoritish uchun treyler namoyish etish imkoniyatini ham beradi. Aksariyat odamlar faqat treylerni ko'rganlarida va undan nimani kutishlarini bilganlaridagina filmlarni tomosha qilishadi. Treyleringiz 1,5 daqiqadan oshmasligi, unda kanalingizdagi kontentdan ba'zi sahnalar hamda obuna bo'lish uchun sabablar ko'rsatilgan bo'lishi kerak. Agar siz o'z ishingizga chinakam kuch sarflasangiz, odamlar sizga har doim yana qaytib kelishadi. YouTube imtiyozlari. Ko'pgina foydalanuvchilar YouTube'ga hatto bitta video ham joylashmagan. Agar siz ham video yuklash fikrida mutlaqo yangi bo'lsangiz, YouTube haqida jiddiyroq o'ylash vaqti keldi. Buning uchun bir qancha sabablar keltiramiz. O'zaro targ'ibot. YouTube orqali odamlarni boshqa veb-saytlar yoki bloglaringizga jalb qilish uchun o'zaro targ'ibotni amalga oshirish mumkin. Videolaringiz yakunida auditoriyangizga ular sizni blogingiz, Instagram, Facebook va boshqa saytlarda topishlari mumkinligini ayting. Ularga obuna bo'lish haqida eslatishni ham unutmang. YouTube o'zi yaxshi, ammo u mavjud bloglar, veb-saytlar yoki boshqa ijtimoiy media platformalarga qo'shimcha sifatida foydalanilsa, yanada foydali, samarali bo'ladi. Buning ishlashi uchun kanalingizda muntazam ravishda o'zaro targ'ibot bilan shug'ullanishingiz kerak. YouTube asosiy daromad manbai bo'lishi mumkinmi? Ha, mumkin. Ba'zilar faqatgina YouTube'dan, ayniqsa Google taklif qiladigan AdSense dasturi orqali asosiy daromadlarini olishgan. Biroq endigina yangi boshlaganingizda bir nechta daromad oqimlari ustida ishlayotganingizga ishonch hosil qiling.
AdSense haqiqatdan ham biz ko'rib chiqmoqchi bo'lgan boshqa strategiyalar bilan solishtirilganda unchalik ham ko'p pul taklif qilmaydi, lekin hali ham buni e'tiborsiz qoldirish yaramaydi. Biznesingizni rivojlantirish imkoniyati. Agar YouTube'da videolaringiz bo'lsa, odamlar sizning kontentingizni ko'rishlari mumkin. Qanchalik ko'p kontentga ega bo'lsangiz, ular sizni shuncha uzoq vaqt tomosha qilishadi. Qancha ko'p vaqt ko'rsa, kontentingizga obuna bo'lish va Instagram yoki boshqa veb-saytlaringizda topish ehtimollari shunchalik yuqori bo'ladi. Esda tuting, qancha ko'p bo'lsa, shuncha yaxshi, lekin sifat ham muhim. Sarlavhalar. Optimallashtirilgan sarlavhalarning ahamiyati. Olomondan ajralib turish bu YouTube'da muvaffaqiyatga erishishning yagona yo'li va bunga erishishning yaxshi usullaridan biri videolaringizni noyob va g'ayrioddiy tarzda nomlashtir. Bu odamlarga qiziqishlari ortidan kanalingizga kelishga yordam beradi. Noyob, g'ayrioddiy sarlavhalarga ega bo'lish albatta sizning qarashlaringizni shakllantirishda muhim rol o'ynaydi. Biroq iloji boricha ko'proq tomoshalar soni, prosmotrlar olish uchun YouTube marketing nuqtai nazaridan ba'zi SEO, ya'ni qidiruv tizimini optimallashtirish asoslarini bilishingiz kerak. Buning uchun ba'zi maslahatlar. Sarlavha kalit so'zlari. Bu bir vaqtlar qidiruv tizimini optimallashtirish uchun hozirgidan ko'ra samaraliroq edi, ammo hali ham kontentga ta'sir qiladi. Google'dagi skanerlar videolaringizni matnli postlarni o'qiydigan tarzda ko'ra olmaydi. Shuning uchun agar kalit so'zlaringizni video nomiga joylashtirsangiz, Google'dagi botlar kontent mavzusidan xabardor bo'ladi. Google'da reklama so'zlaridan foydalaning. Ayni paytda qaysi qidiruv elementlari mashhurligini bilish uchun Google reklama so'zlaridan foydalaning. Raqobati past, ammo qidiruv hajmi yuqori bo'lgan videolarni topishga harakat qiling. Ta'riflovchi sarlavhaga ega bo'ling. Garchi g'ayrioddiy sarlavhalar ijobiy bo'lsa-da, auditoriyaga kontentingiz nimani qamrab olishi haqida tushuncha berishingiz kerak. Noyob bo'ling, ammo sarlavhangiz mazmunli va videongizga aloqador bo'lishiga ishonch hosil qiling. Bu borada yaxshi bo'lish uchun sizga biroz amaliyot kerak bo'ladi. Videolaringiz uchun qisqaroq sarlavhalar toping. Shuni yodda tutingki, Google baribir videoingiz nomini qisqartiradi va uning oldiga YouTube so'zini qo'yadi. Bu esa sizning sarlavha hisobingizdan yana 10 ta belgi joyini oladi. Sarlavhaning ko'rinishini maksimal darajada oshirish uchun uni 50 ta belgi yoki undan ham kamaytirishga harakat qiling. Video nomida video so'zini tashlab keting. Videongizga nom berayotganingizda unga video degan so'zni kiritish uchun hech qanday sabab yo'q. Bu shunchaki belgilar maydonini egallaydi va YouTube qidiruv reytinglarida sizga hech qanday yordam bermaydi. Professional bo'ling. Videolaringizni xonangizdan tasvirga olmoqchi bo'lsangiz ham, professional ko'rinish auditoriya ishonchi va hurmatini qozonish nuqtai nazaridan muhimdir. Agar blogingizda allaqachon kuzatuvchilar bo'lsa, boshqalar sizni turli veb-saytlar va platformalarda tanib olishlari uchun YouTube'da ham ayni branding elementlardan foydalanishga harakat qiling. Biografik ma'lumot kiriting. Kanalingizni to'liq moslashtirish uchun YouTube taklif qilgan kanal bio variantidan foydalaning. Bio ma'lumotlaringiz aniq va qisqa bo'lishi kerak. Video tavsiflarida veb-saytingiz, do'kon sahifangiz yoki blogingizga havola qo'shing. Veb-saytingizda obuna bo'lish tugmachalarini joylashtirish. Yuqorida aytib o'tilganidek, YouTube videolaringizga albatta blogingiz yoki veb-saytingizga link qo'shishingiz kerak. Lekin blogingizga, YouTube kanalingizga obuna bo'lish tugmachalarini qo'shishni ham unutmang. Videolaringiz davomiyligini 5 daqiqadan kamroq qiling. YouTube'da chuqur, batafsil videolar va kontentlar kam emas, lekin eng ko'p obunachilarni jalb qilgan videolar 5 daqiqadan qisqaroq videolar hisoblanadi. 2014-yilda YouTube'dagi aksariyat videolar taxminan 4.4 daqiqa davom etishi aniqlangan. Shuning uchun endigina video olishni boshlayotganlar uchun bu ideal vaqt ko'rsatkichi. Bu sizga sodiq kuzatuvchilarni to'plashga yordam beradi. Kanalingizda obunachilar paydo bo'lishi bilanoq odamlar video davomiyligiga qanday munosabatda bo'lishini ko'rish uchun turli davomiylikdagi videolarni namoyish etishingiz mumkin. Lekin avvaliga videolarni qiziqarli, ma'lumot beruvchi, sodda va qisqa qiling. Bu qiyin bo'lishi mumkin, lekin shu bilan birga munosib sinov bo'lib, YouTube bilan muvaffaqiyatga erishish ehtimolini oshirishga xizmat qiladi. YouTube'da marketing qanday ishlaydi? Ko'pchilik uchun YouTube o'yin kulgi platformasi. Ko'pgina YouTube foydalanuvchilari undan ko'ngilochar maqsadlarda foydalanadigan ma'lumotlar va kontentni topishadi. Boshqalar esa o'zlari o'rganmoqchi bo'lgan mavzu haqida ma'lumot olish uchun YouTube'ga murojaat qilishadi.
Rostan ham YouTube o'rganish uchun ajoyib joy. Marketing nuqtai nazaridan YouTube marketologlarga o'z brendlari haqidagi xabarni yetkazishda foydalanishlari mumkin bo'lgan birlamchi imkoniyatni taqdim etadi. Bu brendingiz turmush tarzlarini aks ettiradigan asosiy mijozlaringiz bilan shu tarzda bog'lanishdir. YouTube brendlarga o'z mijozlari ongida o'zlarini joylashtirish imkonini beradi. Bu mijozlar bilan bog'lanish uchun yagona imkoniyatdir, chunki qat'iy onlayn marketing strategiyasi YouTube'dan mijozlarni jalb qiladigan va ularni ko'proq ma'lumot olish uchun qaytib kelishga undaydigan foydali va munosib kontentni yetkazib berish vositasi sifatida ko'rinishi kerak. Muammo shundaki, mijozlar qanday kontentni ko'rishni xohlashlarini va ushbu kontentni yetkazib berishning eng samarali usullarini aniqlab olish kerak. Brand o'z mijozlariga yetib borishda eng oson yo'l bu brandning asosiy mijozlariga tegishli kontentni taklif qiladigan boshqa youtuberlarga murojaat qilishdir. Qaysidir ma'noda bu mashhur kishilar tavsiyasining bir turi. Biroq boshqa youtuberlarning mashhurligi va muvaffaqiyati haqida o'ylashdan oldin brand qanday qilib o'z kontentini yaratishi va undan asosiy mijozlarni jalb qilishda foydalanishi mumkinligini o'rganamiz. YouTube bu onlayn video translyatsiyalar xizmati. Unda kontent videolar orqali yetkaziladi. Videolar esa foydalanuvchilar taqdim etilayotgan kontentni tomosha qilishlari va tinglashlari mumkin bo'lgan kontentni vizual formatda yetkazib beruvchi vosita. Ko'ngilochar videolar. Videolar ko'ngilochar maqsadlarda ishlatilsa, tomoshabinlar unda passiv rol o'ynaydi. Passiv rol ularga ushbu videoning ko'ngilochar qiymatidan maksimal darajada foydalanish, zavqlanish imkonini beradi. YouTube qanday tuzilganligini hisobga olsak, tomoshabinlar komment yozish, like yoki dislike bosish orqali video bilan muloqot qilish imkoniyatiga egalar. Marketing. Videolar marketing maqsadlarida foydalanilganda, ushbu videolar tarkibidagi kontent tomoshabinlarga brendning qiymat taklifi haqida tushuncha berish kerak. Ushbu tushuncha tomoshabinlarga o'sha videoning oddiy hayotiy ahamiyatini ko'rsatishdan boshqa narsa emas. Videolar tomoshabinning e'tibori uchun raqobatlashayotganligi sababli video tomoshabinlarga ular qadrlaydigan va tomosha qilishga undaydigan biror narsa bera olishi kerak. Videolarni yetkazish yo'llari. Videolarni foydalanuvchilarga yetkazishning eng keng tarqalgan usuli bu kanal yaratishdir. Hozirgacha biz kanal atamasini asosiy mijozlarga xabar yetkazish vositasi sifatida ko'rib chiqdik. Shu munosabat bilan YouTube kanali aynan shu ishni bajaradi. Bu brand o'zining asosiy mijozlariga erishishi mumkin bo'lgan vosita hisoblanadi. Biroq asosiy mijozlaringiz YouTube'da bo'lganligi sababli ular siz taqdim etayotgan kontentni avtomatik ravishda qabul qiladi deb taxmin qilishning o'zi yetarli emas. Yodda tuting, YouTube kanal savdo taqdimoti emas. YouTube kanalini yaratuvchi brand ushbu kanalni savdo taqdimotini yetkazib berish vositasi sifatida chalkashtirmasligi kerak. Savdo taqdimotini qanchalik nozik bo'lmasin, tomoshabinlar uzib qo'yadi. Axir qachon oxirgi marta kimdandir faqat reklama uchun televizor ko'rishlarini eshitgansiz? Aksariyat tomoshabinlar reklamalarni bezovta qiluvchi, e'tiborni bo'luvchi pauzalar sifatida ko'rishadi. Tomoshabinlaringizni mahsulot yoki xizmatingizni sotib olishga ko'ndirishga urinmang. G'azablantirmang. Samarali YouTube kanali tomoshabinlar va mijozlar ma'lum brand taqdim etgan tajribaga sho'ng'ishlari mumkin bo'lgan kichik dunyodir. Shunday ekan YouTube kanalini yaratish to'g'risidagi qaror mijozlar bilan yanada yaqinroq bog'lanish istagidan kelib chiqish kerak. YouTube kanalingiz nima haqida bo'ladi? Marketing strategiyangiz YouTube kanali ochish g'oyasini qabul qilganidan so'ng keyingi qadam ushbu kanal falsafasini aniqlash bo'ladi. Boshqacha qilib aytganda, siz kanal nima haqida bo'lishini belgilashingiz kerak. Masalan, sizning mahsulotingiz yoki xizmatingiz haqida mijozlarga o'z hayotlarida foydalanishi mumkin bo'lgan maslahatlar va g'oyalarni taqdim etadigan videolar seriyasini taqdim etadigan kanal. Albatta, video ishlab chiqarish pul talab qiladi. Bepul videolar resurslarini behuda sarflashdek ko'rinishi mumkin. Qanday bo'lmasin, video sizning mahsulotlaringizdan mijoz xohlagan natijalarga erishish uchun qanday foydalanish mumkinligi haqidagi ajoyib imkoniyatdir. Misol uchun, sizning brendingiz kiyimdagi dog'larni qanday ketkazish haqida video tayyorladi. Bu bepul kontent mijozlarga kiyimdagi dog'ni qanday ketkazishni ko'rsatish orqali yordam beradi. Video sizning brand mahsulotlaringiz
bu dağlarını alıp taşlaştı, kançalik samarayı ekerlikini korsatsa, şu joyda marketing başlanadı. Albatta, tomoshabinlaringiz maslahatlaringizni kabul qilmasligi ve hatta başka brand mahsulotlaridan sotib olishlari xavfi doimo mavjud. Shunday bo'lsa-da, agar marketing bo'yicha biz bergan dastlabki ta'rifga qaytsak, qanday qilib? Mazmunidagi videolar mahsulot sotish haqida emas, balki mahsulotni mijozning ongida joylashtirish vazifasi haqida ekanligini ko'ramiz. Shunday qilib, keyingi safar mijozlaringiz kiyimlari dog' bo'lib qolsa, ularning xayoliga avtomatik ravishda sizning mahsulotingiz kelishi kerak. Bu reklama beruvchilar YouTube'dan marketing vositasi sifatida foydalanadigan eng keng tarqalgan usuldir. Tomoshabinlarga brand taqdim etadigan kontent bu mijoz ongida brandni joylashtirish uchun eshik ochish vositasi hisoblanadi. YouTube kanallari shuningdek juda foydali xususiyatga ega. Kanallar playlistlar yaratishga imkon beradi. Playlist bu umumiy jamlash asosida birlashtirilgan videolar turkumidir. YouTube algoritmi buni avtomatik tarzda qiladi. Lekin o'zingiz playlist yarata olsangiz, nima uchun YouTube'ga suyanib qolish kerak? Bu sizga kengroq mavzuga asoslangan kontent yaratish imkonini beradi. Foydalanuvchilar ma'lum bir mavzu bilan bog'liq kontentni qidirishayotganda playlistingiz ularga javob bo'lishi mumkin. YouTube siyosati. Brand akkauntlari ko'proq imkoniyatlar va funksionallikni taklif etadi. Chunki brendlar foydalanuvchilar yuklangan kontent bilan o'zaro aloqa darajasiga bog'liq maxsus so'zlamalarni boshqarishi mumkin. Masalan, foydalanuvchilarning kirishini cheklash uchun videoga sharhlar o'chirib qo'yilishi mumkin. Boshqa tomondan brendlar so'rovnoma qo'shish orqali tomoshabinlarning ishtirokini rag'batlantirishlari mumkin. Umumiy qoida brendingiz ega bo'lgan har bir aniq maqsad uchun kanal yaratish. Misol uchun, agar brendingiz turli xil mahsulot turlarini taklif qilsa, har bir mahsulot turi uchun alohida kanal yaratishga qaror qilishingiz mumkin. Bundan tashqari, kompaniyangiz turli brendlarni taklif qilishi mumkin. Bunday holda turli xil kanallarga ega bo'lish mantiqan to'g'ri bo'ladi. Axir barcha mijozlar siz taklif qilgan har bir mahsulotingizni qabul qilmaydi-ku. Qanday qilib YouTube'da o'zingizni ko'rinadigan qilishingiz mumkin? YouTube millionlab videolar bilan to'ldirilgan. Shuning uchun kanalingiz va kontentingizning ulardan ajralib turishiga ishonch hosil qilishingiz kerak. Bundan tashqari, tomoshabinlar sizni topishlarini osonlashtirishingiz lozim. YouTube algoritmi foydalanuvchilarga videolarni ularning tanlovi va afzalliklariga qarab taklif qiladi. Biroq YouTube algoritmi tufayli mijozlaringiz sizni topish ehtimoli eng yaxshi holatda. Shuning uchun o'z brendingizni foydalanuvchilarga ko'rinadigan qilishingiz kerak. Bunga erishishning ikkita usuli bor. Birinchisi, mijozlar sizning videongizni ko'rib foyda oladigan ajoyib kontentga ega muvaffaqiyatli kanal yaratishdir. Brand muvaffaqiyatli kanal orqali foydalanuvchilarni o'ziga jalb etsa, YouTube algoritmida yuqori ko'rinishga ega bo'ladi. Videolar tez-tez hitlarga ega bo'lsa, u algoritmda yuqori o'rinni egallaydi va tomoshabinlarga ko'rinadigan bo'ladi. Bu kabi videolar o'sha bosh sahifa tepasida takliflar qatorida chiqadigan videolardir. Videolar trendga aylana boshlagan holatlar ham bor. Videolar ommabop mavzuni aks ettirganida yoki foydalanuvchilarni juda qiziqtiradigan kontentni o'z ichiga olganida bu hol tez-tez uchraydi. Undan tashqari, virusli videolar ham mavjud bo'lib, bunday videolar juda qisqa vaqt ichida millionlab tomoshalar soniga ega bo'lgani uchun virusli hisoblanadi. Ya'ni tarqatish tezligiga nisbatan shunday atalgan. Video qanday yoki aynan nima uchun virusga aylanishini oldindan aytish deyarli imkonsiz, lekin u sodir bo'lganda brendga haqiqatda ajoyib ta'sir ko'rsatishi mumkin. Ikkinchi, videolar orasidagi bo'shliqni sotib olish. YouTube brendlarga o'z videolarini video boshlanishidan oldin yoki hatto video namoyishi vaqtida ham reklama sifatida joylashtirish uchun ushbu imkoniyatni taklif qiladi. Ushbu strategiya brendlardan o'z videolarini odatda 30 soniyadan kamroq vaqt davomiyligida tayyorlashni talab qiladi. Ular tomoshabinlar uchun video davomida boshida namoyish etilishi mumkin. Bu videolar o'z xabarlarini dastlabki 5 soniya ichida yetkazishlari tavsiya etiladi, chunki YouTube tomoshabinlarni faqat 5 soniyagina ushbu reklama videosini ko'rishga majbur qiladi. Keyin esa tomoshabin uni o'tkazib yuborishi yoki rad etish variantini tanlashi mumkin. Ushbu strategiya asosan reklama ustiga bosishlar soni uchun to'lov usulidir. Reklama beruvchilar aynan faqat reklama ustiga bosishlar soni uchun pul to'laydilar. Ko'rib turganingizdek, YouTube o'rganish uchun juda qiziq platforma. Undan to'g'ri va samarali foydalanish katta natijalarni kafolatlaydi. Keyingi darsda ham shu mavzuda davom etamiz. Hozircha esa xayr.